Tarixdan savol beramiz. Biz O'zbekistonda juda ham buyuk mutafakkir, olim, faylasuflar o'tgan. Bularni kimlarni bilasan? Alisher Navoiy 1441 yilda tug'ilib, 1501 yilda Xo'p. vafot etgan. Kim bo'lgan Alisher Navoiy? Shoir, adib. Shoir, adib bo'lgan. Yaxshi. Undan keyinchi? Amir Temur Xo'p. 1336 yilda tug'ilib, 1405 yilda vafot etgan. Amir Temur kim bo'lgan? Büyük sarkarda, yengilmez sarkarda bo'lgan. Xo'p, bundan keyinchi. Zahiriddin Muhammad Bobur Xo'p. 1483 yılda doğup 1530 yılda vefat etken Andijon'da tuğuldu. Kim bo'lgan? Şah ve şair bo'lgan. Ha, uzoq yıllar podshohlik qilgan Hindistonda. Yana Abu Ali ibn Sina 980 yılda doğup 1037 yılda vefat etken. Ha, kim bo'lgan Ibn Sina? İbn Sina büyük şifokor faylasuf. Ha, meditsina, ya meditsina bizgacha qoldirgan odam. Ha, yana chi? İmam Al-Buhari, Xo'p. Hadisler Sultanı, 810 yılda doğru, 870 yılda vefat etken. Ha, hadisler sultanı. Juda ham ko'p hadisler yozib qoldirilgan bizgacha. Ha, malades. Hozircha shu menimcha.